Mana bu boychechaklarni qaranglar, hurmatli obunachilar, birov ekmaydi. O'zidan o'zi chiqib, o'zidan o'zi mana shunday chiroyni bag'ishlab turaveradi ko'cha-kuyga. Qaranglar, hurmatli obunachilar. Xuddi mana shunaqa qizil seyf o'yinimda qatnashmoqchi bo'lsalaring, mana Telegram kanalimga kirasizlar, mana Furqat chiziqcha брат deb izlaysizlar yoki bo'lmasam profilni shapkasida, storiesda ссылка sini, original ссылка sini qoldiraman. Mana bunaqa pullarni yutib olish imkoninglar bo'ladi. Ha, mana bu o'yinimizga 1 million, 1 million birinchi, ikkinchi o'ringa, qolgan 5 ta o'rinlarga 100 ming so'mdan qo'yilgan. Mana chatimizga kirasizlar. Mana Telegram chatimizda mana obunachilarimiz hozir данный момент da jonli ravishda qatnashyapti. Mana xuddi shunday, faqat oxirida chati bor, Telegram chatimiz. Telegram kanalimga kirganlaringdan keyin сразу mana shu o'yinimizda qatnashib, shunaqa pullarni yutib olsalaring bo'laveradi. Gap isboti bilan desalaring, gap isboti bilan Telegram kanalimda oldingi yutgan obunachilarimizni akkauntlari, pullarni o'tkazib bergan cheklarim hammasini tashlab boryapman. Sizlardan faqatgina qiladigan ish Telegramga kirib, o'zlaring guvohi bo'lib, o'yinimiz yoqsa qatnashish. Majbur emassiz. Просто kirib omadingizni sinang. Bepul o'yin.